muhtaram rais vulkan Baskir janoblari muhtaram bosh kotib antonio Guterres janoblari hurmatli delegatsiya rahbarlari xonimlar va janoblar bosh assambleyaning 75 sessiyasi birlashgan millatlar tashkiloti tarixida birinchi marta butunlay yangi formatda koronavirus pandemiyasi tufayli onlayn muloqot rejimida bo'lib o'tmoqda bunday global falokat sayyoramizda so'nggi yuz yilda kuzatilmagan edi bu ofat butun insoniyatning zaif jihatlarini yaqqol ko'rsatdi hozirgi tahlikali va murakkab vaziyat yer yuzidagi barcha davlatlar va xalqlar o'zaro bog'liq ekanini o'rtamizda muntazam muloqot ishonch va yaqin hamkorlik o'ta muhimligini isbotladi shu yo'lda barchamiz hukumatlar parlamentlar va fuqarolik jamiyatlarning o'zaro sa'y harakatlarini birlashtirish umumiy mas'uliyat tamoyillarini mustahkamlash xalqaro sheriklikni muvofiq holda rivojlantirish jahon sog'liqni saqlash tashkilotining maqomi va salohiyatini oshirish vakolatlarini kengaytirish lozimligini chuqur angladik maqsadimiz har bir insonning asosiy huquq va erkinliklarini salomatligi va farovonligini ta'minlaydigan adolatli global tizimni birgalikda yaratishdir bu borada biz birlashgan millatlar tashkiloti shafeligida pandemiyalar davrida davlatlarning ixtiyoriy majburiyatlari to'g'risidagi xalqaro kodeksni ishlab chiqishni taklif etamiz ushbu hujjatda har bir davlatning o'z fuqarolari va xalqaro hamkorlari oldidagi majburiyatlari aks etishi lozim hurmatli xonimlar va janoblar o'zbekistonda kovid o'n to'qqiz qayd etilgan dastlabki kunlardan boshlab barcha say harakat va resurslarimizni bu xavfli kasallikni jilovlash va eng asosiysi odamlar hayotini saqlab qolishga qaratdik pandemiyaning salbiy oqibatlarini yumshatish uchun ijtimoiy himoya va sog'liqni saqlash tizimlari keskin kuchaytirilmoqda aholiga iqtisodiyot tarmoqlari va biznesga manzilli ko'mak ko'rsatilmoqda shu maqsadda maxsus jamg'armalar tuzildi fursatdan foydalanib sinovli damlarda bizga beg'araz yordam ko'rsatgan barcha do'st va hamkorlarimizga chuqur minnatdorlik izhor etaman biz xalqaro hamjamiyatning pandemiyaga qarshi samarali kurashish bo'yicha barcha harakatlarini jumladan zarur dori darmon hamda vaksinalar ishlab chiqish va ulardan keng foydalanishga qaratilgan tashabbuslarni qo'llab quvvatlaymiz shuningdek bosh kotib antonio guteresh janoblarining bugungi inqirozli vaziyatda oziq ovqat xavfsizligini ta'minlashning dolzarb muammolariga bag'ishlangan sammitni o'tkazish bo'yicha taklifini ma'qullaymiz hurmatli bosh assambleya ishtirokchilari bundan 3 yil muqaddam men birlashgan millatlar tashkiloti olim minbaridan o'zbekistonning tub islohotlarni amalga oshirish bo'yicha qarori qatti ekanini aytgan edim jamiyatni siyosiy ijtimoiy va iqtisodiy modernizatsiya qilish bo'yicha keng ko'lamli chora tadbirlarimiz natijasida yangi o'zbekiston shakllanmoqda bugungi kunda mamlakatimizdagi demokratik o'zgarishlar ortga qaytmaydigan tus oldi o'tgan yili parlamentga o'tkazilgan saylovlar aholi va partiyalarning siyosiy faolligi fuqarolik jamiyati institutlarining roli ommaviy axborot vositalarining ta'siri oshganini namoyish etdi biz uchun gender tengligi siyosati ustuvor masalaga aylandi xotin qizlarning davlat boshqaruvidagi o'rni tobora kuchaymoqda yangi parlamentimizda ayol deputatlar soni ikki baravarga ko'paydi inson huquqlari sohasidagi holat ham butunlay o'zgardi majburiy va bolalar mehnati to'liq tugatildi inson huquqlari bo'yicha milliy strategiya qabul qilindi birlashgan millatlar tashkilotining fuqaroligi bo'lmagan insonlar sonini kamaytirishga qaratilgan chaqirig'iga javoban shu yilning o'zida ellik ming yurtdoshimizga o'zbekiston fuqaroligi berildi mamlakatimizda diniy erkinlik borasida ham vaziyat keskin yaxshilandi millatlararo totuvlik va dinlararo bag'rikenglikni yanada mustahkamlash biz uchun doimiy muhim vazifadir sudlarning chinakam mustaqilligi va qonun ustuvorligini ta'minlashga yo'naltirilgan keng qamrovli islohotlar izchil amalga oshirilmoqda korrupsiyaga qarshi murosasiz kurash yangi bosqichga ko'tarildi bu borada muhim qonun hujjatlari qabul qilinib mustaqil korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi tuzildi mamlakatimizda iqtisodiy islohotlar jadal davom ettirilmoqda biz birinchi marta kambag'alliknin ken kamaytirish haqida qat'iy qarorimizni ochiq e'lon qildik bunga tadbirkorlikni rivojlantirish va qo'shimcha ish o'rinlarini yaratish investitsiya va biznes muhitini yaxshilash hamda zamonaviy infratuzilmani barpo etish odamlarni yangi kasb hunarlarga o'rgatish va aholiga manzilli ijtimoiy yordam ko'rsatish orqali erishmoqdamiz mamlakatimiz aholisining yarmidan ko'pini yoshlar tashkil etadi respublikamizda har bir yigit qizning jamiyatda munosib o'rin egallashi va o'z salohiyatini namoyon etishi uchun ulkan ishlar amalga oshirilmoqda o'zbekistonda yoshlar parlamentlari yoshlar ishlari agentligi faoliyat ko'rsatmoqda avgust oyida birlashgan millatlar tashkiloti shafeligida yoshlar huquqlariga bag'ishlangan samarqand xalqaro forumi muvaffaqiyatli o'tkazildi fursatdan foydalanib yana bir bor yoshlar huquqlari to'g'risidagi birlashgan millatlar tashkiloti konvensiyasini qabul qilish bo'yicha o'zbekiston tashabbusini qo'llab quvvatlashga chaqiraman bundan tashqari barqaror taraqqiyot maqsadlariga erishish va inson huquqlarini ta'minlashda parlamentlar rolini oshirish to'g'risidagi birlashgan millatlar tashkiloti bosh assambleyasining maxsus rezolyutsiyasini qabul qilishni taklif etamiz hurmatli do'stlar hozirgi vaqtda markaziy osiyo mintaqasida tub o'zgarishlar yuz bermoqda biz mintaqa davlatlari o'rtasida yaxshi qo'shnichilik va o'zaro ishonch do'stlik va hurmat muhitini yaratishga erishdik birlashgan millatlar tashkiloti bosh assambleyasining 72 ikkinchi sessiyasida ilgari surilgan tashabbusga asosan muntazam o'tkazilayotgan markaziy osiyo davlatlari rahbarlarining maslahat uchrashuvlari umumiy yutug'imiz bo'ldi oxirgi to'rt yilda o'zbekistonning qo'shni davlatlar bilan o'zaro savdo hajmi salkam 5 barobarga oshdi mamlakatlarimiz ushbu sinovli kunlarda bir birini yolg'iz qoldirmasdan o'zaro yelkadosh bo'ldilar bugun markaziy osiyo davlatlari oldida muhim strategik vazifa turibdi u ham bo'lsa mintaqamizning global iqtisodiy transport va tranzit yo'laklariga chuqur integratsiyasini ta'minlashdir shu munosabat bilan birlashgan millatlar tashkiloti shafeligida transport kommunikatsiya aloqalarini rivojlantirish mintaqaviy markazini ochishni taklif etamiz bugungi kunda markaziy osiyoda xavfsizlikni ta'minlash sohasida ham samarali hamkorlik olib borilmoqda birlashgan millatlar tashkiloti global antiterror strategiyasi muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda biz ushbu strategiya mintaqaviy qo'shma rejasining o'n yillik natijalari va kelgusi istiqbollariga bag'ishlangan xalqaro konferensiyani o'tkazish tarafdori biz ma'lumki mintaqamizning ko'hna va boy madaniy merosi global ahamiyatga ega biz ikki ming yigirma birinchi yilda yunesko bilan hamkorlikda qadimiy xiva shahrida markaziy osiyo jahon sivilizatsiyalari charahasida degan mavzuda xalqaro forumni o'tkazishga tayyormiz hurmatli sessiya ishtirokchilari biz afg'onistonni markaziy osiyoning ajralmas qismi sifatida qabul qilamiz ikki ming o'n sakkizinchi yil mart oyida o'tkazilgan afg'oniston bo'yicha oliy darajadagi toshkent konferensiyasi afg'on muammosini yechish uchun xalqaro hamjamiyat say harakatlarini safarbar etishda yangi bosqich bo'ldi biz joriy yilning sentyabr oyida doxa shahrida afg'on siyosiy kuchlari o'rtasida boshlangan tinchlik muzokaralarini to'la qo'llab quvvatlaymiz bu muzokaralar jafokash afg'on zaminida tinchlik va barqarorlik o'rnatishiga umid qilamiz mintaqada iqtisodiy integratsiya jarayonlariga afg'onistonni keng jalb etish maqsadida surxon puli humriy elektr uzatish tarmog'ini mozoriy sharifdan hind okeani portlariga chiqadigan temir yo'l qurilishi kabi yirik infratuzilma loyihalarini amalga oshirishga kirishdik fikrimizcha afg'onistonda tinchlik va barqarorlik o'rnatish masalalari birlashgan millatlar tashkilotining doimiy e'tibor markazida bo'lib qolishi zarur faqat birgalikda va yaqin hamkorlik orqali biz afg'on xalqining ezgu orzu umidlarini ro'yobga chiqarishimiz mumkin bu borada beqaror va vayronkor vaziyatdan tinchlik va bunyodkorlik sari degan tamoyil asosida ish olib borish muhimdir shu boisdan birlashgan millatlar tashkiloti huzurida afg'on xalqining dardu tashvishini tinglaydigan doimiy faoliyat ko'rsatadigan qo'mita tashkil etish lozim ushbu qo'mitaning asosiy vazifasi afg'onistonning iqtisodiy va ijtimoiy rivojlanishiga ko'mak berishdan iborat bo'lishi zarur hurmatli davlat va hukumat rahbarlari davrimizning o'tkir muammolaridan yana biri global iqlim o'zgarishlaridir bugungi kunda har bir mamlakat bu jarayonning salbiy ta'sirini his etmoqda ming afsuski bunday o'zgarishlar markaziy osiyo taraqqiyotiga ham katta xavf tug'dirmoqda e'tiboringizni yana bir bor orol dengizi qurishining halokatli oqibatlariga qaratmoqchiman orol bo'yi hududi ekologik fojianing markaziga aylandi biz mavjud ahvolni yaxshilash uchun bu yerda 2 million gektar yangi o'simlik maydonlari va daraxtzorlar yaratish tuproq qatlamini shakllantirish bo'yicha ulkan ishlarni amalga oshirmoqdamiz mamlakatimiz tashabbusi bilan bo'yi hududini rivojlantirish bo'yicha birlashgan millatlar tashkilotining ko'p sheriklik trust jamg'armasi tuzildi umid qilamizki ushbu jamg'arma og'ir ekologik hududda yashaydigan aholiga amaliy yordam ko'rsatish uchun xalqaro hamjamiyatning tayanch platformasi bo'lib xizmat qiladi biz orol bo'yi mintaqasini ekologik innovatsiya va texnologiyalar hududi deb e'lon qilish haqida birlashgan millatlar tashkiloti bosh assambleyasining maxsus rezolyutsiyasini qabul qilishni taklif etamiz ushbu muhim hujjat tasdiqlangan sanani esa xalqaro ekologik tizimlarni himoya qilish va tiklash kuni sifatida nishonlash maqsadga muvofiq bo'lardi hurmatli xonimlar va janoblar so'zimning yakunida yana bir fikrni ta'kidlashni istardim jahonning turli nuqtalarida notinchlik saqlanib qolayotgani ziddiyat va zo'ravonliklar ortib borayotgani ekologik ofatlar va boshqa zamonaviy xatarlar qashshoqlik va kambag'allikning global muammolarini kuchaytirmoqda bu muammolar ayniqsa pandemiya sharoitida keskin tus olmoqda tobora Ta tashvishli ohang kasb etayotgan qashshoqlik ovozi butun dunyo hamjamiyatini barchamizni bezovta qilishi zarur shu munosabat bilan qashshoqlikni tugatish va kambag'allikka qarshi kurashishni birlashgan millatlar tashkiloti bosh assambleyasi navbatdagi sessiyasining asosiy mavzularidan biri sifatida belgilash hamda ushbu masalalarga bag'ishlangan global sammitni o'tkazishni taklif etamiz qadrli do'stlar barchamizga ravshanki pandemiyadan keyingi dunyoning ijtimoiy iqtisodiy manzarasi butunlay boshqacha tus oladi biz xavfsizlik va barqaror taraqqiyot yo'lidagi umumiy xatarlarga qarshi yangicha yondashuvlar asosida va yaqin hamkorlikda ishlashimiz zarur birlashgan millatlar tashkilotining moflashtiruvchi xalqaro tuzilma sifatidagi markaziy o'rnini yanada kuchaytirishimiz lozim o'zbekiston jahonning barcha mamlakatlari bilan keng ko'lamli va o'zaro manfaatli sheriklikni birlashgan millatlar tashkiloti va uning institutlari bilan amaliy muloqotni rivojlantirish uchun doim tayyor e'tiborlaringiz uchun rahmat